Mehmon kelar eshikdan, rizqi kelar teshikdan. Biroq Andijonda ro'y bergan voqeada mehmon rizq keltiruvchi emas, balki aytsak ishonmasiz, qoramol o'g'risi vazifasini o'tadi. Vodi ahli azaldan mehmon do'stligi bilan ajralib turadi. Muxbirimiz Sardor Otajonov esa bunga shubha qilgan namanganlik mehmonlarning amalga oshmagan jinoyati haqida xabar beradi. Andijonga qo'shni viloyatdan kelgan mehmonlar uylariga quruq qo'l bilan qaytgisi kelmadi. Ular Izboskan tumani Chekyor mahallasida fermer xo'jaligi dala shiponida boqilayotgan qoramollarni o'zlari bilan olib ketishga ahd qilishdi. Avvaliga bir bosh qoramol olindi, shuncha yo'l bosib kelib, faqat bitta olamizmi deb qolishganmi, keyin qolgan yana 3 tasini ham olib ketishadi. Izboskan tumani yuqori mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro Izboskan tumani ichki ishlar bo'limi nomiga ariza bilan murojaat qilib, u o'z arizasida noma'lum shaxslar yashash xonadonida bo'lgan to'rt bosh mollarni yashirin ravishda talon-taroj qilib, voqea joyidan qochib yashiringanligini ma'lum qilgan. Mazkur holat yuzasidan olib borilgan tezkor tergov harakatlari jarayonida mazkur jinoyatni Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida yashovchi 2 nafar fuqarolar sodir etganligi aniqlandi. Andijonda vodiyda mehmonga kelganlarga hadiya beriladi. Uni pesh dasturxon ham deb qo'yishadi. Izboskanga bemahalda kelgan mehmonlar pesh dasturxonni ham o'zlariga tashkil etib, mezbonidan so'roqsiz olib ketishmoqchi edi. Afsuski, bu ularga nasib qilmadi. O'g'irlik narsa nasib ham qilmaydi-da. Bu yerdan ipni olib, ichkariga kirib, narsa mana bu yerda turgan, ichkariga kirib, bitta xunojini olib haydan mana yerdan to'g'ri haydan ketdim. Bitta mol yedilab chiqdi, menga berdi, men aktiv. Oy baylan. Ha. Yana kirdik, novos shoyimiz dedi. Yaxsan, buni yana bo'ladi, menga molni shovur dedim, tushadi. Olib chiqdik.